Men Xorazm viloyati Turgan shahrida tug'ilganman. 2018-yilda Toshkent shahriga ko'chib kelganmiz oilamiz bilan birga. Otam oddiy ishchi, onam shifokor, bitta akam bor. Akam o'qituvchi ingliz tilidan. Maktab tugatgach, men Xorazm viloyatida o'qiganman. Neftogaz sanoati kollejida kompyuter injiniering yo'nalishida o'qiganman. Mana shu Ichki ishlar vazirligi akademiyasiga o'qishga topshirish qaroriga kelganimdan keyin shu ota-onam, dodamlarning maslahati bilan 2019-yilning yoz oyida o'qishga topshirdim. Har bitta bosqichdan o'tib, yaxshi ball to'plab Ichki ishlar vazirligi akademiyasiga o'qishga qabul qilinganman. O'qishga kirgandan keyin asosiy qiyin bosqich dastlabki 40 kunlik bo'lgan, ya'ni o'quv poligoni, dala poligoniga ketganimiz. O'sha paytda baribir aloqalar uzilgan, oila bilan uyali aloqa yo'q. Boshqa muhitga tushib qolganman. Ya'ni 12 ta viloyatdan kursantlar keladi. Bitta joyda o'qib, tanishib, chiqishib ketish boshda sal qiyin bo'lgan. 20 kunlar keyin o'rganib ketganman. Akademiyaga qaytib, asosiy o'quv yili boshlangandan keyin 1-2 oy davomida moslashib ketganman. O'qishga ham, muhitga ham, hammasiga. Otamni, dodamni orzulari bo'lgan bitta farzand ichki ishlar organlarida ishlasa degan. Endi ayrim sabablarga ko'ra dodam bo'la olmaganlar, dadam ham bo'la olmaganlar. Mana men kenja nevara orzularini amalga oshirganman dodamdan. Tergovchilik bitta mahorat deyishadi. Tergovchi bo'lish juda qiyin, chunki har doim adolatli bo'lishingiz kerak. Ya'ni kimgadir yon bosib, kimnidir ayblab bunaqa holat yo'l qo'ymaslik kerak. O'ziga yarasha qiyinchiligi bor, chunki har xil turdagi fuqarolar bilan ishlaysiz. Tergov payti menga eng qiyini bo'lgani bu o'sha oldim kelayotgan fuqarolar bilan chiqishib ketish, ya'ni ularning tilini topish. Chunki ayollar, yoshlar, voyaga yetmaganlar, yosh katta erkaklar, o'smirlar har xil turdagi shaxslar bilan ishlaymiz. Har xil turdagi jinoyatlarni tergov qilamiz. Har xil vaziyatlarga tushish mumkin, masalan, xavfli retsidivistlar bilan ishlagan paytda birinchi navbatda qonunlarga yuzlanamiz. Chunki qonunda har bitta xatti-harakatimiz, protsessual tartibdan ham hammasi belgilangan. Konstitutsiyamizni o'qib, masalan, kodekslarimizdan kelib chiqib, qonuniy qaror qabul qilgan vaziyatlarda hech qachon qiyinchilik bo'lmaydi deb o'ylayman. Qonun biz uchun bitta yo'l. Ya'ni adolatni qaror toptirishda asosiy bizani tayanchimiz. Bitta jinoyat ishi bo'lgan, firibgarlik jinoyatini tergov qilganman. Bu jinoyat bo'yicha ikkita gumonlanuvchi, bitta taraf jabrlanuvchi bo'lgan. Jabrlanuvchim Eron fuqarosi bo'lgan, jabrlanuvchim chet el fuqarosi bo'lganligi sababli tergov harakatlarini o'tkazish biroz muddat talab qilgan. Bu borada gumonlanuvchilarim qidiruvda bo'lgan, ikkalasi ham. Bitta gumonlanuvchimni aniqlagandan keyin, albatta ikkinchi gumonlanuvchining yashash manzili qatta turadi, ishlatadigan telefon raqamlari hammasiga ega bo'lganmiz va ikkinchi gumonlanuvchini aniqlab yashash manziliga yetib borganimizda biz bilganmizki, 2-3 kun oldin ikkinchi gumonlanuvchim kasallik natijasida vafot etgan. Hozirgacha o'sha jinoyatni oxiriga yetkazmasdan ochilmay qolgani ichimda qolib ketgan. Har bitta kasbning o'ziga yarasha qiyinchiligi bor. Lekin bizani kasbimiz boshqa kasblarga nisbatan baribir mashaqqatli. Agar tergovchi bo'lmaganimda yoshligimdan qiziqish bo'lgan. Dizayner bo'laman, ya'ni liboslar bilan ishlash, tikuvchilar bilan ishlash, podiumlar, modellik nimalar sohasiga qiziqqanman-da. Lekin baribir shu kollej paytiga kelib qiziqishim batamom ichki ishlar organlari xodimi bo'lishga o'tib ketgan. 2 yil davomida amaliyotda ishlagan bo'lsam, deyarli har 2-3 kunda bir uchraydi. Ya'ni yangi jinoyat yurituvimga qabul qilganimdan keyin albatta yosh katta nafaqat erkaklar, ayollar ham tajribasiz sifatida ko'rish mumkin, yosh sifatida ko'rish mumkin. Ular bilan birinchi navbatda psixologik kontaktga ega bo'la olaman. Ya'ni dastavval ish haqida emas, shaxsiy hayot, farzandlar, oila, qiziqishlari bir-birimizga nisbatan o'rtamizda ishonch, yaqinlik bo'lgandan keyingina ikkinchi bosqich, ya'ni asosiy jinoyat ish materiallariga o'tiladi. Ish jarayonida yosh xodim sifatida ko'radi har bitta oldimizga kelgan fuqaro. Tajribadan shubhalanish holatlari bo'ladi. Qila olasizmi?
bizga yordam bera olasizmi degan savollar juda ko'p bo'ladi. Ya'ni o'zingiz yoshsiz, ikkinchi taraf sizga nisbatan qanaqadir bosim o'tkazib qo'ymaydimi? Ya'ni qo'rqmaysizmi degan savollar juda ko'p bo'ladi. Lekin har bitta jinoyat ishi yakuni bo'yicha adolatli qaror qabul qilingandan keyin jabrlanuvchi tarafidan minnatdorchilik holati bildiriladi. Ya'ni o'sha biz kutmagandik, ammo bizga juda katta yordam berdingiz. Sizdan juda ham minnatdormiz deb rahmat aytilgan holatlar, ya'ni ustozimga, o'zimga nisbatan, ota-onamga nisbatan rahmat aytilgan vaqtlar juda ko'p bo'lgan. Men uchun ustozlar shu umuman ichki ishlar organlari xodimi bo'lishimda, tergovchi bo'lishimda eng katta yordam bergan va eng katta kuch bergan insonlar. Akademiyada ham juda ham ko'p ustozlarim bo'lgan. Tergov sohasida ham, ya'ni tergov faoliyatida ham, harbiy yo'nalishda ham, amaliyotga chiqqanimdan keyin ham shu 1 yil davomida podpolkovnik Asomov Sharofiddin ustozimning qo'lida shogird bo'lganman. Tergovchilikni qanaqa kasbligini, ya'ni tergovchi bo'lish oson emas, ammo bu bilan birga qanaqa sharafli kasbligini meni qonimga singdirgan ustozim bo'ladi desam ham to'g'ri bo'ladi. O'sha qo'rqmaslikni ham, fuqarolar bilan qanaqa gaplashish kerak, qanaqa usullarni qo'llash kerak tergov davomida o'zimga oson bo'lish uchun, ya'ni jinoyatni ham fosh etishda bu foydali bo'lish kerak. Kam harakat, ko'proq natija olish uchun. Ustozimning bilimlari, ustozimning tanbihlari menga juda katta kuch bergan. Bugungi kunda O'zbekistonimizda, ya'ni yurtimizda asosiy e'tibor yoshlarga qaratilyapti. Ya'ni o'qish jihatdan, ish jihatdan, imkoniyatlar doirasidan, sport sohasida bo'ladimi, kasb-hunar sohasida bo'ladimi, asosiy e'tiborni muhtaram prezidentimiz yoshlarga qaratgan. Ushbu yaratib berilayotgan imkoniyatlardan meni o'zim ham unumli foydalana oldim deb hisoblayman. Ya'ni har birta berilayotgan ta'lim sohasida o'zimga kerakli bilimlarni egallab olib, Ichki ishlar vazirligi akademiyasiga o'qishga kirishga muvaffaq bo'lganman. Va albatta ushbu imkoniyatlarni natijasi sifatida o'zimni misol qilishim mumkin. Imkoniyatlardan unumli foydalanib, hozirgi kunda Chilonzor tumani Ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi tergov bo'limida tergovchi lavozimida ishlab kelmoqdaman. Ichki ishlar organlari xodimi bo'lish avvalambor sharafli kasb. Ya'ni xalqning mehrini birinchi navbatda xuddi muhtaram prezidentimiz aytganlaridek, xalqimizni ko'ngliga yo'l topa olish, xalqimizni rozi qilish, ya'ni xalqni qiynayotgan muammolarini eshitish, ularga barham berish, ularga yordam berish, har tomonlama ularni og'irini yengil qilish bu men uchun burch va sharafdir. Muhtaram prezidentimiz 30-iyun sanasini bejiz yoshlar kuni deb e'lon qilmadilar. Bois ular bizlarga juda katta ishonch bildirganlar. Biz ham albatta ularning ishonchini oqlab, o'z bilim va salohiyatimizni, kuch va g'ayratimizni ishga solib, munosib farzand bo'lishga va'da beramiz. Shu jumladan men ham yurtimiz yoshlarini bugungi yoshlar kuni bilan chin qalbimdan tabriklayman. Ularga har doim omad va baxt hamroh bo'lishini tilab qolaman. O'zbekiston Respublikasiga sadoqat bilan xizmat qilaman.